Alaykum do'stlar, sizlar bilan man Desir. Bugun sizlar bilan har xil Minecraftdagi seedlarni tekshirib ko'ramiz. Kelinglar, undan oldin men sizlarga zo'r seed ko'rsataman. Buni albatta yozib ko'ringlar. Nima? Вот новый мир ga kirasizlar, дополнительный ga kirasizlar. Bu yerga kichkina bilan tel deb yozib bitta ezsanglar, bossanglar, uchasizlar, uchasizlar. Uchasizlar. Uchib turib mana shunaqa bitta yurib qo'ysa, jich yurib qo'ysanglar, motoshda ko'rasizlar, mana mana mana. Orqasida уже qishloq. Kichkina bir qishloqcha. Ну, bilmadim. Ну, sizlar ham sinab ko'ringlar, o'xshadimi, o'xshamadimi, kommentariyada yozib qoldiringlar. Endi chiqamiz biza bu nimadan keyingi seedni tekshiraman. Yillar 2005 dan boshlaymiz, 2015 da tugatamiz. Да, ketdik. 2005. 205 qo'yibman, uzr. 2005 готов, ketdik. O, orolchada paydo bo'ldik. Bu to'g'ri bilardim. Orolda paydo bo'lsanglar, man bu yerda 100 kun yashayman, shunaqa kontent olaman deganlar uchun zo'r joy ekan. Suzib borish вообще нереально, mana qaranglar. Bu yoqqa suzib borasizlar, keyin u qo'shilib ketadi. Shunaqa xullas do'stlar. Bu yerda ham ozgina narsalar bor. Почти hech narsa yo'q, faqat loydan yugurasiz. Ko'rib turganlarda вообще hamma narsa oz. Keyingi mod, keyingi seedni tekshiramiz, 2006 ni, давайте. Hop, 2006. Ketdik. Ha, men qorda o'ynayman, ну, qorda yashamoqchiman, anaqa qorda video olmoqchiman deganlar uchun, вот qaranglar, hamma yoq qor bo'lib yotibdi. Shu joy ma'qul. Keyin jicha mandaroq uchganlarda keyin bu yoqda tekis joy bor, albatta qilib ko'ringlar. Вот o'ndan nariroqda paydo bo'lasizlar. Mandaroqqa kelganlarda mana uryapman. Chiqyaptimi, chiqmayaptimi bilmadim. Bu yerda plus, plus emas, tekis joy chiqadi. Endi keyingisini tekshiramiz, давайте. Hop, hop. Sal qoldi do'stlar. 2007 ni tekshiramiz. 2007. Ketdik. Bunaqa joy chiqar ekan. O'zim ham birinchi marta ko'rdim. O, hamma yog'i tekis chiqar ekan. Agar mana shu videoda shu qishloq o'xshadi, yilda yillarda qishloq chiqib qolsa, siz mani kanalimga obuna, подписаться hammasini bosib tashlaysiz. Yaqinlarga ham jo'natib qo'yamiz. Qaranglar, tekis joyda nima yashayman, uy quraman deganlar uchun идеальный joy ekan, ideal, o'ta ideal ekan. Вот ko'rib turganlaridek. Endi keyingisini tekshiramiz. Chiqatamiz. 2007 qildim, 2008 ga keldik. 2008. 2008lar bo'lsa, voy. Salom aytib qolaman 2008larga ham. Xo'p, hammanglar yo'llas. 2008. Oho. Bunaqa chekka oroldan chiqasizlar ekan va bu yoqqa uchasizlar ekan. Вот uchsalar yana tekis joy, o'sha hamma yashaydigan tekis joy chiqar ekan. Bundayroqqa uchsak qishloq bormikan? Man sizlarga просто nimalarni ko'rsatyapman. Xohlasanglar o'zinglar mana shu joyda uchib ko'ringlar. Teparoqlarda nima bormi, qishloq bormi, yo'qmi, mana shuni ko'ramiz. Mana bu yoqqa boraylik, qiziq qilyapman. Ha, yo'q bo'ldi, hech nima yo'q ekan, hech narsa yo'q ekan. Bundan ham chiqamiz. Endi 2009 ga keldik bolalar. 2009, a, 2009. 2009, давайте, ketdik. Ye, bu вообще, a, chekkadan paydo bo'lasiz. Вообще нереальный oroldan paydo bo'lasiz ekan. Qaranglar. O'ta kichkina orol. A, sizlar oroldan, orollarda tug'ilasizlar ekan. Orolda tug'ilasiz ekan, qarang. Hamma yoq suv, hech qayoqqa keta olmaysiz. Qaranglar, pastga tushsiz, ha. Qarang, qarang. Ko'rdingmi endi? Tushib ketdik. Ha, mayli, ko'rdinglarmi? Hamma yoq orol va suv. Chiqatamiz bundan ham. Boshqa 2010lar bormi? 2010lar. Ketdik. Hop, uchamiz, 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 uchamiz. Bu yer o'rmonli ekan, o'rmonli joy. Hop, hammasini qilib beringlar, o'xshagan bo'lsa, o'xshadi deb kommentariyada yozib. Menga like bosib va mana shu videoga like bosib, menga подписаться bo'lib qo'yinglar. Bundan ham chiqamiz endi. Keyingi 2011lar. Братан lar, tuzuymizlar. 2011lar bo'lsa, men 2011man deb yozib qoldirsin. Ismingizni ham yozib qoldiring. Ha, hop, 2011larni yozsanglar, 2011da yozsanglar, вот bunaqa orolchadan chiqadi. Bular ham hammasi orolcha ekan, ko'pi. Hamma yoq suv. Bundan ham chiqamiz. 2011 ja qiziq narsa yo'q ekan. 2012lar bormi? 2012, 2000, oy, W bo'lib ketdi. Yana W bo'lib ketdi. 2012lar, давайте. O, 2012lar omadlar keldi. O, bunaqa qizil joyda yaxshi ko'radiganlar bo'lsa, bunaqa qizil cho'lda yaxshi ko'radigan bo'lsa, bo'ladiganlar bo'lsa, shuni sinab ko'rishlarni albatta tavsiya beraman. Qaranglar. O, qishloq bor ekan. Like va подписка sizlardan. Bomba qilib tashlanglar. Ko'rdinglarmi? 2012lar legenda deb yozib qoldiringlar. Qani, u qaranglar, qishloq topdik. O'xshasa, mana, вот, qaranglar, bu yoqdan tirilasizlar, вот. O'xshasa, o'xshadi deb menga подписаться bo'lib qo'yasizlar. Aytdim, videoda boshidan aytganman. O'xshaydi deganman. Endi uchasizlar, keyin mana shu ko'rdinglarmi, mana yoqqa u daraxtlarga yurasizlar. Вот, mana qanaqa paydo bo'ldik. Mana maydanmi, xullas, mana shu qaysidandir paydo bo'ldik. Uchasizlar, keyin chaproqqa borib turib o'zlar yaqinroqda istab ko'rasizlar, yaqinroq, yaqinroq joylar. Mana katta joyda ko'rib qolsanglar, ashyoqqa uchinglar. Mana qaranglar, mana qishloq. Mana sizlarga qishloq topib beraman degandimmi? Gapni tura oldimmi? Mana qishloq. Mana кузница ham bor ekan, do'stlar. Кузница eng qizig'i. O, haqiqiy кузница ekan. Oy, вот narsalar, bunaqa narsalar bor ekan. Baklajon, qilich va nonlar qandaydir. Endi chiqamiz. 2013 ta terishimiz kerak hali. Hop, chiqamiz. 2013. 2013lar bo'lsa yozib qoldiringlar. 2013, o'zim ham 2013man. Ketdik, bismillah. 2013lar omadsiz deb yozib qoldiringlar. Qaranglar. O'zimizga ham orol chiqdi. 2013lar. Eh, mayli, chiqamiz. Orol ekan baribir, nima qilamiz? Qidirib. 2014lar bo'lsa, yoshlar 2014, yoshlar emas endi, tengqurlarni. Почти. Biz yoshdagilar va kattalar, kattalardan boshlab yoshimizdagilarga bordim. Albatta like va подписка ni bosib qo'yinglar. To'g'ri, nima uchun aytayim bunaqa joylarda, o'rmonli joyda? Chunki sababi qishloq chiqib qolishi mumkin. Shuning uchun bosib yuryapman har yoqqa. Topishimiz mumkin. Ну, man uzoq uchib yurmayapman. Ana bir marta qishloq topganimda uzoq uchib yurdim. Qani, oxiri mana daraxt oldiga boramiz, bo'ldi. O, qaranglar. Demak, mana ko'rasizlarmi buni? Demak, bu yerda qishloq bor degani, qaysidir burchagida qishloq bor albatta, do'stlar. Oshqovoq bekorga turmaydi, bilasizlar. Buni orqasida qishloq bo'lsa, do'stlar. Ha, mayli, ketdik, chiqitamiz. Bundan ham chiqitamiz. Ketdik. 2014 qildikmi? 2015 oxiriga keldik. 2015. Давайте. 2015lar. O, bo'ldi. 2015lar, sizlargina ham tekshiramiz. Qishloq chiqsa, laykni bosib qo'yinglar, iltimos. Bu menga motivatsiya bo'ladi. To'g'ri, men anchadan beri stream qilmadim, video qo'ymadim. Chunki nimaga aytayim? Подписка kam, подписка va like kam. Shuning uchun motivatsiyam tushib ketgan. Shuning uchun qaranglar. 2015lar, sizlar omadlar bor shekilli yoki yo'qmi? Hozir ko'ramiz. Bu yoqqa chiqib oldik. Har doimgidek qishloq. Sizlar qishloqda, o'rmonni ichida emas, mana bunaqa tekis joylardan qidirib yuringlar. Chunki mana bunaqa tekis joyda bo'ladi. Nima uchun? Nima uchun? Chunki edan ega bega qo'yib bo'lmaydi. Qurib bo'lmaydi qishloqni, to'g'ri. Ну всё, bo'ldi. Sizlar bilan o, стоп, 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 стоп. Chiqitmoqchi edim, to'g'ri. Ammo buni oshqovoqni ko'rib qoldim. To'xtanglar, to'xtanglar. Uchalasi qayoqqa qarab turibdi? Bu yoqqa qarab turibdi, bu yoqqa, bu yoqqa. Uchalasi uch xil tomonga qarab turibdi ekan. Mana o'ng qo'l mana shu yoqda ekan. Ey, to'xtanglar, bu yoqda yo'q. Bu yoqda ham yo'q, bu yoqda. Mana shu yoqda bo'lsa kerak. Uchib yursanglar, albatta qishloq topib olasizlar. Ha, yana mana shu yoqda ekan. Chunki bittada sezdi yuragim. Chunki qaranglar, yana oshqovoq. Nimaga oshqovoq buncha ko'p? To'xtanglar. Buni hammasi shu yoqqa qaraganmi? Стоп, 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 do'stlar, do'stlar, do'stlar. Ha, mayli, uchaylikchi mashinadan, mashinadayroqqa. Eh, 2015lar olmadinglar. Kelmadi, но, lekin bizaga o'xshab, 2013larga o'xshab sizlar nimada chiqmadinglar. Nima edi? Ну, xullas, orolchalarda chiqmadilar. Sizlarga ham omad. Bo'lmasa mana shu qo'ziqorinni ustiga qo'nib olaylik. Bo'lmasam, do'stlar, biz xayrlashamiz. To'xtanglar, to'xtanglar, man tashlab yuboray. Keyin xayrlashamiz. Do'stlar, sizlar bilan man Diser bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolaman. Xayr.